imom namozini boshlab quloq qoqqandan so'ng birinchi safda bo'sh qolgan joyga ikkinchi safdagilar o'tib olishadi. O'z o'zidan ma'lumki, uchinchi safda turgan namozxon ikkinchi safni to'ldirishi kerak. Agar uchinchi safda turgan namozni boshlab olgan bo'lsa, qay holatda ikkinchi safni to'ldirishi kerak? Shunaqa holatlar bo'ladi Boshlab haqiqatdan. qo'ygan namozni Ha, o'tdi-da, namoz deylik. boshlandi, oldidagi joy bo'shab qoldi. Unga o'tish kerak. Ha, endi bir urinishda ikki qadam yurmaslik kerak. Bir urinishda bir qadam yurish kerak, ya'ni. U mumkin masofa uzoqroqdir. Bir qadam bilan yeta olmasligi mumkin. Lekin bir qadam tashlaydi oldiga. Bir rukundan so'ng endi ikkinchi qadamni tashlaydi. Bir rukun degani masalan bitta ruku yoki bitta sajda. Namozning rukunlari bor. Ha, qiroat, Bir rakatdan keyin qiyom, ekan, bir rakatdan keyingisi ham bo'ladi. bo'ladi. Bitta rukun, hatto mana ruku qilishdan oldin, hali ruku qilgan yo'q imom, bir qadam tashlash mumkin. Ruku qilgandan so'ng yana bitta tashlash mumkin. Hatto bitta rukun bajarildi chunki orada. Bitta amal bajarildi, ya'ni. Mana shunaqangi birdaniga amalni kasir qilib bo'lmaydi. Ko'p amal qilib bo'lmaydi yani namozda. Namoz buzilib qolishi mumkin. Xotirjam bir ikki qadam yuraversa bo'lmaydi. Shuning uchun bir qadam tashlaydi. Bitta amaldan so'ng yana bir qadam tashlab ikkinchi safga yetib olish mumkin bo'ladi.